Ya assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, obunachilarimiz. Qalaysizlar? Ishlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Mana endi bugun ajoyib bir yangilik bilan chiqdik desa ham bo'ladi. Charter reyslar haqida. Chegaralar yopildimi, ochildimi? Samolyotlar atmen bo'ldi, tuda suda, korochi, mana bunaqa bo'lib ketdi-ku. Bosh og'rib ketdi. Xullas, odamlar juda ham sarosimaga tushib qoldi. O'zbekistondan keladiganlar, Rossiyada yurganlar, o'zini qarindoshini, aka-uka, og'aynilarini chaqiradiganlar, o'ylanib qolgandi, qanaqa bo'ladi ekan endi reyslar deb. Shu narsalar haqida hozir sizlarga polnosti konkretni ma'lumot yetkazaman. Video davomida hozir telefon ovozli qo'ng'irog'ini ham qo'yib beraman. Aviakassada Buxoro bilan bog'lanib, sizlarga deyarli savollaringiz qolmaydi degan umiddaman. Chunki hamma narsani mana shu 10 daqiqa davomida, 15 daqiqa davomida polni savollarga javob berilgan. Endi chegaralar yopiladimi, yo'qmi? Reyslar qanaqa bo'ladi? Misol uchun Moskvadan yana boshqa shaharga uchib ketsangiz, uzoqroq shaharga, ya'ni O'zbekistondan prямой reys yo'q shaharlarga bormoqchi bo'lsangiz, qanaqa bo'ladi? Bu qanaqa jarayonda ketishini hammasini ma'lumotlarini aytib o'tgan ana shu Farhod aka degan odamimiz. Любое время telefon, Telegram, Sberbank karta marta murojaat qilib, biletlarni olishlaringiz mumkin. Ishonchli, mabodo reyslar atmen bo'lib qolganda ham pullari qaytarib beriladi 100%. Hozir mana shular o'zlari bilan bog'landik. Xullas, bir intervyu tariqasida hozir telefon qilib ma'lumotlarga ega bo'ldik o'rtoqlar. Xullas, videoni oxirigacha ko'ramiz. Bittadan like bosib tashlaymiz. Obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. Ma'lumotlarimiz eng ishonchli joylaridan bemalol faqat Telegramlariga murojaat qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin o'rtoqlar. Eng muhimi, videoni oxirigacha ko'ring, shu topi savollaringizga o'rin qolmasin. Prosta bir 10 daqiqa vaqtingizni mana shu ma'lumotlarni o'rganish uchun sarflang. Bu sizga ham yoki yaqinlaringizga ham juda ham foydali ma'lumot bo'ladi o'rtoqlar. Xullas, ketdik. Assalomu alaykum. Farhod aka, yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Yaxshimisiz. Sizlar bilan. Rahmat, rahmat. Shukr. Rahmat. Men sizni hozir aviareyslar haqida, sizni mana shu aviakassangiz haqida postoyanno har doim ma'lumotlarni yetkazib turgandik. Faqat men, boshqa birovlar ham shu haqida xabar berib turgandi. Xabaringiz bo'lsa, yaqin kunlarda mana bir haftacha oldin samolyotni mana shu reyslari, charter reyslari atmen bo'ldi, bekor qilindi degan xabarlar ko'pchilikni ichiga g'ulg'ula solib, yo'llar yopildimi degan savollar tug'ildi. Va mana shu narsalar haqida siz bir oydinlik kirgizib o'tsangiz, nima sababdan aslida bunaqa bo'ldi, keyin nima bo'ldi, endi hozirgi vaziyat qanaqa, keyin qanaqa bo'ladi, shular haqida bir mana shu biz sizni kuzatib turgan obunachilaringizga ma'lumotlarni yetkazib tursangiz degandim. Ko'pchilik, chunki hozir so'rab yuribdi, ikkilanib qolishgan. Reyslarga hozir samolyotga bilet sotib olsam, atmen bo'lib qolsa pulimni qaytarib ololmayman degan gap ko'pchilikni nima deydi, xavotirga solib qolganda, shu haqida bir ma'lumotlarni bir boshidan aytib o'tsangiz. Bir hafta oldu O'zbekiston havo yo'llari aydanib 4 ta reys bo'ldi, har kuni uchadigan, o'sha hammasini bekor qildi, atmay qildi. Kim endi biletini olgan bo'lsa, o'sha bilet pullari 100% qaytarildi. Uni orqasidan S7 kompaniyasi ham o'z shu biletlarni sotishni to'xtatib qo'ydi. Bizda bir 17-chi bola edi. Keyin esa charter reyslari ham o'z reyslarini to'xtatib, bizlarga endi xat keldi yuqoridan, kimga sotgan bo'lsalar, 20-chilardan keyingi hamma pullarni qaytarib beringlar, yoki bo'lmasa shu 20-chilargacha almashtirib beringlar uchadigan chiqarlarga deb bizga xat keldi. Biz shishtib qildik, qisqasi hammani chaqirdik, kim bilet olgan bo'lsa kimga pulini qaytarib berdik 100%. И кимгадир алмаштырып бердик. Билет билетим өтөм, сот кимгадир озган жетмеген деп турады, кимгадир офисга бу пойду кайтарып бердик. Кыскасы билетлерни яңгылап бердик. Худайга шүкүр, хамасы уйлуп, худайга шүкүр чүп кетти. Бу 20-чылар оша алдынги алганларга хам сот алмаштырып бергенбиз, хамасы чүп кетти, эч канака муамма жок. А ҳозирги кеча күндүзгө ана шу мишмишлар келадиган болсо, эки төрөнү болсо хам кайсыдыр маанода бунака мишмишларга сабабы бар, чүнки бизге анда жукурудан келгенде маалымат жапылады. Avastirib beringlar degan biz ham shuni chaqirganmiz, xalqni endi kim olgan bo'lsa. Qisqa aytadigan bo'lsak, bu narsalar hammasi atmen bo'ldi. Kechaga xat keldiki, yuqoridan bemalol shu reyslarga sotishlari bemalol sotishlari mumkin deyishdi. Mana hozir kecha kunduzda sotyapmiz, biletlar bor, hech qanaqa muammo yo'q. Chegara bo'yicha
hamma samolyotda uchib turibdi. Muammo umuman yo'q. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, qayerdan bilish olishidan qat'iy nazar, xudo ko'rsatmasin, mana shu yopilish bo'lib qoladigan bo'lsa, chegara yopiladigan bo'lsa, yuz foiz sizni qaytib olasiz. Lekin ayni damda chegara yopiladi, tamomcha chiqlarga yopiladi degan gap siz mumkin. Aha. Masala qolursa, bekorchi gaplar, mish-mish bo'lib qoldi xolos. Aha, tushundim. Endi bir xabar bersangiz, ko'pchilik so'rayapti, mana Urganchdan Piterga yoki Moskvaga yoki uzoq Vladivostok, Xabarovsk tomonlarga biletlar qancha va eng arzon biletlarni ham shu o'rinda aytib o'tsangiz, yaqin shaharlarga. Endi eng arzon bilet примерно hozir sizga aytaman, 2 kun oldin 16-inchilar uchib ketishdi, 15-inchilarga olib 3 million 900 4 million atrofida edi. Bu Buxoro Irkutsk yo'nalishi bo'yicha. Dalish 23-chi har haftada bir marta bo'ladi. U 4 bo'lsa 4 million so'm Buxoro Irkutsk yo'nalishi bo'yicha. Endi hammani qiziqtiradi Moskva yoki Peterburg. Moskvaga eng arzon bilet 4 million 600. Peterburg sal qimmat edi. Endi bu 5 million 700 atrofida yuradi. Ko'pchilikni endi to'g'risi qiziqtiradi, boshqa rayonlardan kelishadi. Kimgadir Nizhniy Vartovsk, kimgadir Yuzhniy Sakhalinsk, Ulan-Ude degan joylar bu, Vladivostok. Mana shu nima desam, prямой reyslari yo'qlar, boshqa rayonlardan keladi, aka taxla bering deb, uni qisqa bo'ladi. U qanday amalga oshiriladi? Например, bugun so'ralgan, to'g'ri, Vladivostok bo'ladimi, Yuzhniy Sakhalinsk bo'ladimi, Voronej bo'ladimi? Qanday bo'ladi? Например, uchadi Buxorodan Damadi va yoki Novosibirskga tushadi. 1 soat, 1 yarim soatdan keyin keyingi yo'nalishi bo'yicha parvozdan boshlanadi. Просто u yerda tushib samolyotdan. Ну, транзит deysa buni, tushib turib, сразу ikkinchi samolyotga minadi, 1 soatning ichida dalish ketadi. Sakhalin bo'ladimi, Voronej bo'ladimi, farqi yo'q. Bemalol o'sha parvozni amalga oshiradi. O'sha yerda pechati ham работа deb, o'sha bo'lib tushgan joyida bo'ladi. Ha, ya'ni mana shu Moskvaga, misol uchun Moskvadan boshqa bir Xabarovskga yoki mana Vladivostokka yoki Voronejga peresadka qilganda, qachonki Voronejga borib tushsa, keyin migratsioniga pechat qo'yiladi. To'g'ri tushundimmi shuni? Xuddi shundayda, aeroport tushgan vaqtda chiqish misol uchun agar Moskva olsa keyin ikkinchi bilet buni oladigan bo'lsa u avrogarchilik, u qisqa riskovni variant bo'ladi, shu misol uchun reysni topib bo'ladimi yo'qmi, shu uchun man maslahatim transit qilib olish kerak bo'ladi. U tushadi Novosibirsk bo'ladimi, Moskva bo'ladimi, bir soat, bir yarim soat ichiga nima samolyot almashadi. U aeroportda chiqib o'tirmaydida. Umuman chiqish hojati yo'q bo'ladi. Bagaj bo'lsa bagaj ham o'zi avtomatik chiqib o'tadi. Rushna o'lib qo'yda 10 kg, sirada ikkinchi samolyotga boradida, dalishi uchib ketaveradi. Vaqtlarni qaysi joyiga degan qat'iy nazar hammasini parvozga amalga oshirishi mumkin. Например, bugun Voronejga bilet sotildi. Mana shu ham chiroyli ketdi-da, misol uchun Moskvadan uchyapti, nimaga Buxorodan uchyapti, Damadedovadan bir yarim soatdan keyin Voronejga uchadi. Bu degani tushib kelib tushdiki, sirada ikkinchi nimaga boradi, tranzitga dalish uchib ketadi, bagaj ham o'zi avtomat o'tadi. Noylari ham o'zi qo'li bilan sirada ikkinchi nimaga uchib ketadi. Mana shu chiroyli chiqadida, hech qanaqa nimasi yo'q. Endi ko'p kishi endi именно Moskva bormaydi, shuning uchun maslahatim tranzit qilib olishlarini maslahat beraman. Aeroportdan chiqish o'tirishi shart emas, ikkita biletni ham o'tiradigan joylarigacha shu Buxorodan bo'ladim, qayerdan olganda qat'iy nazar shu aeroportda talon berishadi, shu o'tiradigan pasadishni talon deydi, o'tiradigan joylarigacha hammasi aniq bo'ladi. Aha. Keyin yana bitta narsani so'rayap, bilet Moskvaga hozir gapiring. Hozir ko'pchilik yana so'rayapti, yosh bolalarga biletlar qanaqa bo'ladi deyishyapti. Shular haqida ham bir aytib o'tsangiz, necha foiz bo'ladi, necha yoshdan necha yoshgacha? Endi yosh bolalarda juda o'rinli savol. Yosh bolalarga keladigan bo'lsak, charterni reysga oladigan bo'lsak, charterni reysga misol uchun 2 yoshdan 1 kun o'tdiku, уже всё. Har bir mesta o'rinli, uyammasi hisob-kitobli. 2 yoshdan o'tdiki, уже как детский bo'lsa ham, как взрослый читает bo'lsa, misol uchun 5 million, misol uchun 4 million kecha взрослый bo'lsa, charter reysda 4 million yosh bolaga ham to'laysiz. Regularni reysga keladigan bo'lsak, ayni damda 4 million 600 Moskvagacha regularni reysda. Bolaga keladigan bo'lsak, 3.5 million chiqadi. То есть bu kecha 80% chiqadi. Bu necha yoshgacha bo'ladi? 2 yoshgacha 10%,
maksimum 10 foiz. 2 yaştan 12 yaş geçen taksa foiz dolanadır. Bu ham arzon, iyi bo'lgan rejimga chiqadi. Ki mana bagajlar haqida ham aytib o'tdim, ko'pchilik kelayotganlar bagajlar qanaqa bo'ladi O'zbekistondan kelishda? Bagaj qo'shilsa pul yoziladimi? Yo bagajsiz kelsa arzonroq bo'ladimi degan so'rovlar ham bo'lyapti. Endi Moskvagacha ketsa agar, endi Moskva bo'lib Novosibirsk bitta agin kanyasiniku uchadigan bo'lsa, bu hammasi avtomatik bagaj qo'shiladi. U xohlaydimi 23 kilo bagaj, 10 kilogram uchmay xohlasa xohlamasa uzi bilet tashkilchon. Agar balich ketadigan bo'lsa, u yerda uzi bir bor. Например, Moskva uchadigan bo'lsa, Yo'q, eshitdingmi? Ha, eshitdim. Agar Moskvaga uchadigan bo'lsa, u 23 kilo bagaj, 10 kilogram ruchnay kladь, u obязательно, u уже включён билетке. Agar dalish ketadigan bo'lsa, Voronej deydimi, Saxalinmi, qisqasi, Vladivostok urzi bo'yicha ketadigan bo'lsa, u yerda уже выбор. Примерно farqi bagaj, без bagaj bo'ladigan bo'lsa, 1 million farq qiladi. 10 kilo ruchnay bilan ketadigan bo'lsa, 54 million 700 ga Voronejga sotdik bugun. Agar bagaj qo'shing deydigan bo'lsa, chunki bagaj ham avtomatik o'tadi ikkinchi samolyotga. Uzi примерно 1 million qo'shiladi. 4 million 700 10 kilo ruchnoy bilan ketadi, shu Buxorodan to Voronejgacha. Bagaj bilan 700 ma, 5 million 700 bo'ladi o'sha. Mana shu dalishi tranzitlik bilet bo'ladigan bo'lsa, u yerda уже выбор bor, bagajligimi yoki без багажма degan выбор bo'ladi. Narxi orada ketida 1 million farq. Sizlarga ham avia reysdan. Hal. Agar bo'lsa, avrogarchilik u riskovni variant bo'ladi, shu misol uchun refund topib bo'ladimi? Narxi orada ketida 1 million farq qiladi. 1 million farq qiladi. Keyin yana shu narsani aytib o'taman, siz Telegram sahifalaringizga ham avia reyslar haqida ma'lumot berib o'tyapsiz. Shularni ham hozir opisaniyada qo'yaman. Ko'pchilik o'sha Telegram kanalingizga obuna bo'lib qo'yishadi. Sizga bemalol murojaat qilsa bo'laveradi. Ish soatingizni ham aytib o'tsangiz, shu soat nechidan nechigacha murojaat qilib, mana shu biletlarni haqida ma'lumotlarni yo biletlarni olishlari mumkin. Endi nomer telefonim hammaga ma'lum, siz ham bari yozib qo'yasiz, adashmasam. Bemalol telefon qilishlari mumkin, lekin to'g'risi ulgurib bo'lmayapti, shuning uchun iltimos qilamiz. Telegramga murojaat qilishni o'chirat bilan 3 minut uzoq bilan 5 minutga ответ qilamiz. A tak ish vaqtimiz 8:30 to 7 gacha. Dalishi endi kimgadir qanaqa savollar bo'ladi, chip o'zini olgan biletda haqida boshqa. Ana shu uchun kecha kunduz lupoy vaqt telefon qilishlari mumkin. Endi har xil vaziyat bo'ladida, aeroportda misol uchun tushunmovchilik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bular uchun o'zim ishni nomerimni beraman, bular menga qo'q 3 bo'ladimi, 2 bo'ladimi, 4 bo'ladimi lupoy vaqt telefon qilishlari mumkin. Aeroportda tushunmovchiligi bo'lib qolsa, har xil endi muammolar bo'lib qolsa, sizga murojaat qilib mana shularni ham yechimini topsa bo'ladi, to'g'rimi? Da, endi har xil vaziyat bo'ladi-da, endi nima desam, o'sha uchun ikkinchi telefon raqamim, o'sha kim bilet olgan bo'lsa, o'shalarga beriladi. U telefon raqam, nima desam, o'qiyotgan bo'lsam ham, любой вакт, любой кеча и кундуз ushlab turadi, ularga men ketishi, uchishiga, yuborib tushishigacha kalam bilan, boshim bilan javob beraman. Doim 100% uchganigacha ular bilan aloqada har doim. Bo'ldi. Bo'ldi, Farhod aka, bo'lmasam sizga mana shu ma'lumotlaringiz uchun katta rahmat. Mana shuncha musofirlarga, Rossiyaga endi ishlashga ketayotganlarga o'zingiz imkon boricha ko'mak berayotgan ekansiz. Bundan keyin ham charchamang, o'zingizni asrang deb qolamiz. Mana shu obunachilarimizga ham mana shu Farhod akani aviakassalarini taklif qilamiz. Mana shu bizni eshitib turgan obunachilar bo'lsa, bemalol xohlagan paytlaringiz murojaat qilib, biletlar haqida ma'lumot yo biletlarni olishlaringiz mumkin, onlayn olishlaringiz ham mumkin. Qo'lingizda qog'oz bo'lishi shart emas. U pasportingiz danisini tashlasangiz, o'zlari biletni olib qo'yishadi. Kartadan pul ko'chirish yoki naqd pullar bilan ham mana shu biletlarni olishlaringiz mumkin. U poyezdga yoki avtobusga o'xshagan bilet bo'lishi shart emas. Pasportingizda o'sha avtomatikki elektronni bilet shaklida kompyuterga, bazaga kiritiladi. Shuning uchun o'rtoqlar, mana shunaqa bizada yangiliklar. Farhod aka, yana bir marta rahmat sizga. Mana shu
ishlarda yordam berayotganligingiz uchun eng ishonchli mana shu aviakassalarimizdan biri hisoblanadi. Farhod aka, mana 5 yil, 7 yildan buyon mana shu sohada o'z ish faoliyatlarini olib borib kelyaptilar o'rtoqlar. Rahmat Farhod aka, sog' bo'ling ma'lumotlaringiz uchun bo'lmasa. Rahmat. Xo'sh.